Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlarga tashrifi davomida yangi korxonalarni ko'rish uchungina kelmaydi, balki tashriflarda butun viloyatning iqtisodiy imkoniyatlari tahlil etiladi. Katta-katta yangi loyihalarni boshlash uchun katta mablag' bilan keladi prezident. Artsoft Keramics yangi brand, Quvasoyning yangi tashrif qog'ozi. Davlatimiz rahbari Artsoft Keramics kerama granit plitalar ishlab chiqarish korxonasining imkoniyatlari bilan tanishdi. Korxona loyiha qiymati 238 milliard so'm, hududi 5 gektar. Yillik ishlab chiqarish quvvati 2.9 million kvadrat metr, ya'ni 180 milliard so'm kerama granit plita mahsulotlari. Bu zavodimizning ko'p afzallik joylari bor. Zavodni suvini, chiqqan chiqindisini qayta ishlab, uni 4 ta siklda tozalab yana şu o'zimizni sexga beriladi. Zavoddan chiqindi chiqmaydi. Yo'q, chiqmaydi. Ekologik toza. Mana hozir ko'rishingiz mumkin. 63 ga 63. Lekin biz bunga to'xtamaymiz. Tashlandik bir cho'l joylaydi. Na svet, na hozir mana shu yerda qishloq pashlib bitta shaharcha bitta posyolka bo'lib. Bu yerda hozir hamma kommunikatsiya kelgan. Bu yerga suv, elektr, kanalizatsiya hammasi mana shu yerga mana yetib keldi. Davlatdan yordam bo'layaptimi bugun sizlarga? Bizaga muhtaram prezidentimiz shunday bir e'tiborlar qilibdi. Hozir qo'rqmasdan faqat ishlash kerak. Mehnat qilgan odam, intilgan odam marra ishtima bas. Prezidentimiz aytibdilar, marrani katta olish kerak. Prezident Shavkat Mirziyoyev korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatiga alohida e'tibor qaratdi. Ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda talab yuqori bo'lgan ushbu qurilish ashyosi asosan Eron va Xitoydan import qilinmoqda. Ichki talabning qariyb 50%igina mahalliy korxonalar tomonidan qoplanyapti. Buning ustiga narx ham ancha baland. Quvasoydagi bu korxona mahsulotni tayyorlashda to'la mahalliy xom ashyodan foydalanmoqda. 这目前来讲，质量还是比较。 mahsulot ishlab chiqarilayotgan texnologiyamiz oxirgi rusumdagi texnologiya 30% gacha energiya tejaydi. Chiqarayotgan mahsulotimiz premium segmentdagi kayfiyat hisoblanadi. Ishlab chiqarishimiz obyomimiz bundan oldingi zavodlarimizdan yuqori 1.5 barobar. O'zbekistonda kayfiyat ishlab chiqarish sohasi juda ham tez rivojlanyapti. Biz juda ham bundan mamnunmiz, xursandmiz. O'z biznesini yo'lga qo'yaman degan tadbirkorga nima kerak? Yaxshi biznes reja, yetarli maydon, sharoit va emin-erkin ishlash uchun imkoniyat. U yog'iga o'zi tortib ketadi. Gapning rostini aytganda, bundan 5-10 yillar avval vaziyat boshqacha edi. Eslang, qimmatroq mashinasi borlar ro'yxatda turar edi o'sha davrlar. Qo'lida sarmoyasi bor, bir ishni boshlasa oxiriga yetkazishga ko'zi yetadigan minglab insonlarning g'oyalari yerda qolar, tashabbus qila olmasdi ular. Sarsongarchilikdan zerikib qo'l siltab ketganlar qancha. Bugunchi, bugun davlat tadbirkorga ishonadi, biznesni qo'llab-quvvatlaydi. Iqtisodiyotning lokomotivi deb biladi ularni. Mana natijasi. Noyob kerama granit plitalarini Rossiya, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga eksportga yo'naltirgan Artsoft Keramics kabi minglab korxonalar. Asosiysi ularda o'zimizning qora ko'zlar ishlamoqda. Qanaqa boshqariladi? Necha gradusda kafellarimiz chiqishi, necha gradusda sovishi, shularni hammasini shu yerda ko'rsatib turadi. Bu kompyuterda ko'rsatib turadi, biz bu yerdan boshqaramiz. Hozir nima tasodif? Hozir necha gradusda issiqligi, necha gradusda chiqayotgani va nimani kafelda aylantirayotgan tezligi. Nosozlik bo'lsa ko'rsatadimi bu? Nosozlik bo'lsa mana bu yerda qizil chiroq yonadi va borib o'sha joyda bartaraf etamiz. Shu 155 metrlik pechkani 2 kishi nazorat qiladi, kuniga 24 soat. 8000 kvadrat ishlab chiqaradi. Kelajakda shu yerlarda rahbar injener bo'lish, o'zimni yo'nalishim bo'yicha kompyuter mutaxassisi bo'lish. Texnologiyaning yuragi mana bu yerda, matritsa. 1 metrga 60 santimetrgacha bo'lgan kafelni presslay oladi. Biskvitlar 700 metr uzunlikdagi mana bu liniyalarda turli bosqichlardan o'tib, so'ng tayyor kafel holatiga keladi. Ularga zamonaviy texnologiyalar yordamida istalgan gulni urish mumkin.
Prezidentimiz ishlab chiqarish jarayonini kuzatish asnosida mas'ullarga qat'iy topshiriqlarni berdi. Avvalo, mazkur keramik korxona faoliyatini yanada kengaytirish uchun nima kerak bo'lsa, muhayyo qilish, joylarda filiallarini tashkil etish, buning uchun imtiyozli kreditlarni ajratish zarurligi qayd etildi. Endi reportajimiz avvalda aytganimiz Farg'onaning iqtisodiy imkoniyatlari haqida. Viloyatda 2022 yilda 770.7 million dollarlik mahsulotlar xorijga eksport qilingan. Farg'onaning mahsulotlari ayni paytda dunyoning 62 mamlakati bozorlarida xaridorgir. O'tgan yilda 898 million dollarlik 1147 ta investitsiya loyihasi amalga oshirildi. Xitoy, Turkiya, Germaniya, Rossiya davlatlari biznesmenlari tomonidan kiritilgan sarmoyalarning ulushi yuqori. Farg'ona 2023 yilda katta marrani olgan biznes bo'yicha hududlar reytingida birinchi bo'lmoqchi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ayni maqsadga erishish yo'llarini mas'ullarga aniq qilib tushuntirdi. Bunda avvalo viloyatga xorijiy investitsiyalar oqimi ko'paytiriladi. Rejaga ko'ra joriy yilda 1.3 milliard dollarlik 1,5 mingga yaqin investitsiya loyihalari amalga oshiriladi. Bunda tekstil va to'qimachilik, qurilish materiallari, oziq-ovqat va qayta ishlash sohalari drayverlar bo'ladi. Viloyatning eksport ko'rsatkichini 1 milliard dollardan oshirish maqsad qilingan. Bu marraga erishishda hududdagi erkin iqtisodiy zonalarning o'rni juda muhim. Davlat rahbari tashrif davomida Quvasoy shahridagi bunyodkor yoshlar tadbirkorlik sanoat zonasidagi korxonalar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni ko'zdan kechirdi. Umumiy maydoni 19 gektar bo'lgan tadbirkorlik zonasida qiymati 30 million dollar bo'lgan 21 ta loyiha joylashtirilgan. Bugungi kunda ularning 10 tasi ishga tushirilgan bo'lib, umumiy qiymati 260 milliard so'm. Natijada 1410 nafar aholi uchun yangi ish o'rinlari tashkil etildi. Prezidentimiz doimgidek bu gal ham yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash borasida mas'ullarga qator topshiriqlar berdi. Kichik sanoat zonalarida faoliyat yuritayotgan yoshlar sonini ko'paytirish lozim dedi prezident. Her sefer gelsen bir nasıl çaman davaya da kılıyordu. Şimdi bir desen çıkan yok mu sanırım? Arzatlar terbiye gelmiş olarak. Bir onu koydu adam bu tarafı diye. Şimdi alınca bana gördünüz. Ben de şimdi çünkü böyle yaptık bu. Gözümüzü hızlı arzatlara mı diye. Şimdi 300 milyon da yaptı. Müslüsyen diye. Gözümden yol çıktı yaptı. Bu kursançılığı yok ki. Ben de bana koru koş kiradı gazi. Şimdi perişin 10 bin de ben de. İşçilerimizden sıçardan 10 bin de bilir. Korkunamız 40 de değil. Bu tarafı. Kural halası bahçede konuşmamız gerek, maktab konuşmamız gerek. Hangi dursanız buldu? Hangi dediğimiz bir yok var. Başka hiç kimsenin kederi yok. Muhammed yok. Sağ salamat. Bunu yaşım yapıp geldim.